Genoda kelishga azob chaqirmadik. Ulyanov Bansan yo'li mana shu yerdan shundagina buramiz. Giditni 150 metr yuramiz. O'ng qo'ldagi kottejda uyimiz sotiladi. Vidroy domda ko'rotamiz. Mana aka yo'lga yaqin zo'r joydan, qulay joydan uchastkamiz bor azob chaqirmadik. Mana aka kottejni uylarimizdan bittasi sotiladi azob chaqirmiz. Juda zo'r qulayliklar bor, hamma sharoit bor, shu uy sotiladi. Vidroy domda tanishtirib o'tamiz mana aka. Shundagina yo'ldan kelasizlar. Mana shu tarafda uyimiz bor. Mana bu tarafda do'kon, qanaqadir narsalar qurishingiz mumkin azob chaqirmiz. Aholi yashayotgan joydan, yaxshi joydan uyimiz bor, sotiladi. Qanday videoni boshladik. Barchaga yangi salom, sizlar bilan Surxon media hamda Surxon TV kanali. Bugungi kunda hamma Surxondaryoda DNA'dan Ulyanovda yo'ldagi mana kottejlardan mana shu yerdagi xonadonimiz, shu kottejlik uyimiz sotiladi. 6 sutka qurilgan kottejni uyimiz azomchalarim sotiladi. Aholi yashayapti. Bir qancha uylari bor. Bu tarafda ham mana uylar bor. Mana yo'lning ustidagi uy azomchalarimiz. Buni qulayligi juda zo'r. Hali bu kottej qurilgandan beri hech kim yashamagan. Mana bu tarafda ko'cha tarafda do'kon yo qanaqadir servis, qanaqadir tadbirkorlik qilish uchun ichkaridan qurishingiz mumkin, o'zingizga shaxsiy qilib azomchalarimiz do'kon yoki servis yoki pishiriqxona qanaqadir tadbirkorlik uchun joy qurishingiz mumkin, biznes uchun azomchalarimiz shunday qulayligi bor albatta. Xullas mana shu uyimiz sotiladi, videorolik davomida batafsil tanishtirib o'tamiz. Mana Ulyanovda yo'l azomchalarimiz mana moy kanalidan shundagina kirib kelasizlar. Bu taraf kat nima Ulyanov Bansa, bu taraf Deno ketadi, bu taraf Sarasa ketayotgan yo'l, shu yo'l bo'ylab shundagina kelamiz azomchalarimiz. Xullas mana shu yerdan uyimiz bor, sotiladi mana shu uyimiz. Oladiganlar bo'lsa bemalol ekrandagi raqamga bog'lanasizlar. Albatta uy egasi bilan narxini kelishtirib beradi. Hozir esa qo'ldan kelgancha uyni videoga olib sizlarga tanishtiramiz. Mana azomchalarimiz, mana ikkita daroza, bittasi katta daroza, bittasi mayda daroza. Bu tarafdan mashina kirgizishingiz mumkin, garajchasi ham bor. Bu tarafdan mayda darvozasi bor. Xullas mana ko'chalar ham juda katta, ko'rishingiz mumkin. Xullas mana birinchi uy, birinchi xonadon sotiladi. Uy ichlari pol remont bo'lgan azomchalarimiz. Mana darvozadan kirganda hovli tarafi ham juda katta. Navis bor garajga. Mashina qo'yib qo'yishingiz mumkin. Xo'p. Mana aka hovli bilan tanishtiraman azobchilarimiz. Hovlisi mana girdlari stashka bo'lgan. Mana bu taraflari bilan hovli tarafi qo'ygan. Bu tarafdan zaldan kiramiz uyga. Uy ichini ham ko'rsataman. Xo'p, mana bu tarafda mana tashqarida tualet, xullas yana bir xona bor. Mana aka uy juda katta, hovlisi ham, tomorqasi ham. Endi 6 sutka ham yaxshi, hozir odamlar 3 sutka ham shaharga yashayapti. Buni eng qulaylik tarafi mana bu tarafda uyni qurib, bu tarafda yana bitta darvoza qo'yib, yana bir xo'jalik yashashi mumkin azomchilarimiz. Xo'p, bu tarafda yana tashqarida hojatxonasi bor, bu tarafda yana qanaqadir xonasi bor tashqarida azomchilarimiz. Ikkita mamlakatda xonasi bor. Xo'p, ichkarida ham hojatxonalar bor. Xullas mana aka uyni burchagi, mana uyni ichkaridan videoga olib sizlarga tanishtiryapman. Xo'p, bu tarafda balkoni ham bor azomchilarimiz. Tashqarida yozgi kuniga o'tirishingiz mumkin, stol ustiga karvat qo'yib. Mana bu tarafda do'kon qilishingiz mumkin, yo tadbirkorlik uchun qanaqadir nimadir qilishingiz mumkin azomchilarimiz. Do'kon yoki bironta pishiriq sexmi, xullas biznes qilish uchun shaharga yaqin joydan joy, yo'lning ustida azomchilarimiz uyimiz sotilyapti. Xo'p, endi esa uyni ichkari tarafini tanishtiramiz va esa narxi bilan albatta real oladiganlarga kelishtirib beramiz deyapti. Xo'p, bu yerda bitta xona bor ekan, manimcha anaqa xona ber. Atoplina parovoydi, atoplina ligrovka qiladigan xonasi shu yerda. Xo'p, mana aka uyda kiramiz azomchilarimiz. Kirganda ana zal, kattakon zal, bu tarafda shkaf qilingan. Xo'p, xullas mana shunday zal, zal juda katta. Zalda ham parovoy, mana bu taraflarda mebellarni qo'yib qo'yishingiz mumkin azomchilarimiz. Mana bu tarafda ham xona bor, bu tarafda katta xonamiz bor. Xo'p, mana xonamiz kalit uyda qolib ketgan, buni ham ochib ko'rsataman. Bu xona ham mana shunday xona azomchilarimiz, mana shunday remont bo'lgan. Xo'p, bu taraf ko'chada ko'rinadi. Derazalar ham oddiy akvadan qo'yilmagan, sal qimmatroqdan, yaxshiroqdan qo'yilgan azomchilarimiz. Mana ki padokonliklar, atoplinalar bor. Xo'p, lamin polimiz nimadan bo'lgan? Lelon emas, mana bu nima deydi? Laminat qilinganda lelon emas, laminat nima, shunaqada bilmam kelishmayapti. Girdiga pulmslar qo'yilgan, yevro remont bo'lmasa ham o'ziga yarasha obichni remont qilingan. Xo'p, bu xonamiz kalit qolib ketgan. Bu tarafda hojatxonamiz polni kafil bilan terilgan. Xo'p, bu tarafda ham bitta xonamiz bor. Bu xonamiz esa yuvinish xonasi azomchilarimiz, mana kafillar terilib, vannalar qo'yilgan. Chiroyli qo'yibdi yuvinish xonasini ham ichkarida. Xo'p, mana bu tarafda yangi yilni kutishga mehmonlar ko'p keladi, siz azomchilarimiz. Mehmon kutishga juda qulay, juda katta xonamiz. 3 ta 4 ta rozetkalari bor, televizorlar uchun yerlarga qo'yilgan past taraflarga.
Mana shunday xonamiz, juda katta arzonchamiz. Xo'p, eng qizig'i yana bitta variantlarga aytib ketaman shu yerda. Xo'p, uy 3 xona, kuxnisi odelni, vanna, dush odelni, zal katta ekan. Eng qizig'i mana shu uyimizni 4 xona qilsak ham bo'ladi. Nimaga? Qanday degan savol tug'ilishi mumkin. Kuxnini shunday balkon bu tarafiga akva qo'yib, balkon bu tarafiga kuxnini ko'chirsangiz, kuxnini ham bitta uy qilib, 4 xonalik uy qilsa bo'ladi azobchilarimiz. Anaki, bu tarafdan ham tashqariga chiqishingiz mumkin, kuxnidan ham albatta balkonga chiqishingiz mumkin. Kuxnini oshxonani ya'ni bu tarafga ko'chirib, uni ham bitta xona qilishingiz mumkin. Mana shunaqa varianti bor. Agar qilaman desa yoki shunday qoladi desa ham bo'ladi. Shunaqa variantlarni ham aytib ketayman sizlarga. Xo'p. Zaldan kirdik, bu xonalarni tanishtirdik, bularni tanishtirdik va katta mehmonxonani tanishtirdik. Va esa bu tarafda kuxnamiz. Kuxnamiz ham o'ziga yarasha juda katta. Xo'p, mana ki gazlar ustunga qilingan, mebelni qo'yish kerak. Uje mana suvi, sveti, razvedkalari, gazlari, dimoxotlari qo'yilgan. Kuxni ham juda ajoyib. Eng qizig'i tashqaridan ham kuxnaga chiqishingiz mumkin, kirishingiz mumkin. Mana ki. Xo'p. Taraflarga bistga yoki baqa uy qilib yoki mana buni men aytgandek baqa ko'chirib buni ham xona qilishingiz mumkin azobchamiz. Xullas sharoitlar yaxshi, har taraflama zo'r. Mana ki bu uydan ham chiqasiz eshik, bu uydan ham kuxnadan ham chiqishingiz mumkin. Nima deydi? Xona qilishingiz mumkin yoki dam olayotgan joy letni yozga. Xullas mana shunday azobchamiz uyimiz sotiladi. Qo'ldan kelgancha tanishtirdik, ichkaridan tanishtirib bu tarafdan chiqdik. Tomorqasi ham o'ziga yarasha uy ham gaz, svet, suv hammasi bor azamchilarimiz. Mana ki. Xo'p, mana shu xonadonimiz sotiladi. Narxini hozir aytib o'taman. Kommentariyada negativ yozish kerak emas. Egasi aytgan narxni sizlarga tanishtiraman. Real oladiganlar telefon qilasizlar, kelishtirib beradi. Kanalizatsiyalar ham bor albatta. Mana shu uyga akamiz 65 ming dollar so'rayapti. Endi real oladiganlar bo'lsa telefon qilib bog'lanasizlar. 65 ming dollar degan bilan 65 ming dollar emas, albatta kami bor, kelishtirib beradi. 65 ming dollar aka baho qo'yapti. Endi hozir misol uchun 40 ming ham 35 ming ham dom olyapti. Domdan ko'ra hovlili uy zo'r. Bola chaqangiz o'ynashadi yerda, mana yerda yana xohlasangiz qurilish qilishingiz mumkin. Yoki mana yerda mashinchangiz 2 ta 3 tasini qo'yib qo'yishingiz mumkin. Bemalol hovliga yayrab o'tirishib bolalar o'ynashi mumkin. Endi 65 ming deyapti, albatta kam bor, kelishtirib beradi. Mana tashqi taraflarini bir fasadni chiroyli qilib olsangiz, dashi yashayverasizlar azomchilarimiz. Mana aka qo'ldan kelgancha Surxondaryoda DNAdan Ulyanov Bansani yo'ldagi kartejlardan ko'rsatyapman. 65 ming dollar aka baho qiyatdi. Real oladiganlarga kelishtirib beradi. Mana shunday uy azomchilarimiz. Mana aka uyimiz ham uy, mana aka. Mana fortishkalar, dushtiki, ban, tualetki, xullas mana shunday fortishkalar qo'yilgan albatta. Eshik derazalari adenni. Mana qo'ldan kelgancha tanishtirdik tomorqani azomchilarimiz. 6 stollik kartejli uylardan bo'lsin degan obnatlarimiz bor edi albatta. Denovdan kartejli uylardan narxlar bilan tanishtiring degan bir akamiz bor, kommentariyada har joyda yozib turadi. Qo'ldan kelgancha mana aka kommentariyaga yozilganini inobatga olib, qo'ldan kelgancha tanishtiryapmiz. Like bosib, pozitsiya qilishni unutmanglar. Keyingi yana Denovda uy bormi, do'kon bormi, mashin bormi tanishtiramiz. Xo'p, mana tashqari tarafi. Tashqari tarafi mana aka ko'cha tarafi azomchilarimiz. Aholi yashayapti, juda ko'pchilik yashayapti. Yaxshi joydan, ya'ni kottejli uy, har taraflama qulay. Mana uyni orqalarida ham joylar bor, kattagon. Masalan, daraxtlar, kulpulik qilib qo'yishingiz mumkin. Xullas, mana aka ko'chadan mashin qilib qo'yishingiz mumkin. Mana bu tarafda ham aholi yashayapti. Eng zo'ri ikkita qo'shni yonma-yon emas, bu tarafi yo'lga yaqin joy. Shu tarafdan bir nimalar qurishingiz mumkin azomchilarimiz. Shundagina chiqasizlar, chapga yurasizlar, Denovga ketasizlar bu taraf, Ulyanov Bansa to'g'ridak. Azomchilarimiz mana shu uyga akamiz 65 ming dollar aka baho qo'yapti. Real oladiganlarga albatta kelishtirib beradi. Mana shunday uy, kottejli uy tayyor. Faqat kelib yuk taxtob qilib yashaysizlar xolos. Hamma sharoiti bor. Videomiz yoqsa albatta like bosib, pozitsiya qilishni unutmanglar. Sizlar bilan Sirxon Media kanali. Keyingi videoga ko'rishguncha xayr, sog' bo'lasizlar.